Мага өтүп аткан. Qum. Assalomu alaykum, ko'pchilik. Onam aytardi, boshing toshdan bo'lsin deb. Birinchi videoda ko'rdinglar, boshim haqiqatdan toshdan bo'ldi. Tuxumni yodlashadi. 31 kun sizlarning telefonlaringizda biz jandiramiz. Bugun oxirgi kun. Bundan keyin hech kim chaqirilmaydi. Tek sizlar bilan o'ynaymiz. Dayinsizlarmi? Eng zo'r shouni biz qilib beramiz sizlarga. Qalay bo'pti? Ne deysiz? Короче, мынаны алу керек, ұту керек, кету керек, все. Bo'ldi. Shu o'yinni ko'ryotir ekanda. Mana. Ko'rsating, yaqinroq ko'rsating. Tayyormisiz? Men dayimman, o'g'lim. Boshladik mi? Boshlaymizmi? Bir, 2 3. Ha, qani, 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 qani. Ha? Ha? Takilmas, takilmas. Qalay bo'lar ekan? So'rayotganing nima esingga tushib ketdi, Arslon? Qani, qani, qani. Ey, kamayyapti, kamayyapti. Ikkinchi bo'lsangchi, ya 5 yil yetkazamiz hozir bo'lsangchi. Maga o'tyapti. 30 deb o'ylamagan edim. Yoqimli ishtaha. Бірақ gap жоқ, lekin. Шоу ма шоу. Жасы еміп жатыр, бір видеоға алып тұрып. 31-dekabrgacha mana shunaqa qiziqarli o'yinlarimiz bo'ladi. Tekshirib beraman mana, voy. Mana, yaqin olib kel, mana. Qaytib yemib qo'ydik. 30 millionni yana 500 mingini mana bugun yutib olishdi. Главный sponsorimiz Mir Mirza Dekordan 30% voucher beradi sana. Aha. Tug'ilgan kun bo'ladimi, to'ying bo'ladimi, любой narsaga 30% voucher. Qizil Tug kurash sport klubidan bir yillik abonement beryapti. Teginga borib bolangni trenirovka qilib chempion qildir. Бірақ Қызыл туға барып. Qizil Tug'a bor. Bo'ldi. 19 yillik staji bor. Aha. Bir ko'kamiz bor. Aha. Abdulloh Shef degan. Ох. Oncha muncha shogirdlar rosa ko'p, shogirdlar rosa ko'p. Shag'an 15% voucher beryapti. Life Dekordan Пожалуйста. Aha. 30% voucher. Bo'ldi. Tegirmonlardan foydalanib qolsak bo'ladi ekan qo'y. 1 2 3 Nafsi buzuq. Buni emib yuravering. Buni Harakatni sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Charchamanglar. Tamam bo'lsa, videoga like bosib qo'ysin. Иә. Комментарияда бірақ действительно жазып белгілеп кетіңіздер.